Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, mana qudug'imizni pastki qismi 45 metrli, 5 ta nasosga moslangan. Pastki nomerlarga bemalol telefon qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Sifatli ishimizga garantiya beramiz. Mana ishimizni ko'rib turibsizlar, o'zi quduqni ko'zlari ochilgan, 5 ta motorga bemalol yutib beradi. 100 metr, 150 metrgacha bemalol ko'raveramiz. Bemalol zakaz berishlari mumkin. Ko'rib turganlaringdek, mana suv bemalol uzyapti. To'xtash, uzilish bo'lib qolgani yo'q. Pastda ham yaxshi, xudo xohlasa. Mana tevalarni ko'rib turibsizlar. Kimgadir oson tuyuladi, lekin buni ham mashaqqati bor.